Assalomu alaykum dasturchilar. Bugungi ko'rsatmoqchi bo'lgan narsam, ya'ni o'tgangi darsimizda davomi, ya'ni birinchi darsimizga modulni yaratdik, ma'lumotni chiqardik. Ikkinchi darsimizga modulni o'zgartirdik. Uchinchi darsimizga endi moduldagi ma'lumotni qanaqa ko'rish va table view ga qanaqa click eventlar bilan ishlashni ko'rsatib o'taman hozir. Qani bo'lsa boshladik. Birinchi navbatga bizaga boya bilsizlar, biza faqat qtable view bilan ishladik. Endi biza qtable view ga o'zimizda eventimizni qo'ymoqchi bo'lsak, nima qilamiz? Birinchi navbatga test table view deymizda. Bu yerga biza qtable view'dan inherit olamizda. Nega ki widget mavjud? Bu widgetlarda oilasiga mansub. Xo'sh, qtable view click finish bo'ldi. Mana endi biza bu yerga table'ni bosganmiz. Click eventini olmoqchi bo'lsak, nima qilamiz? Click eventini olmoqchi bo'lsak, qtable chekiramiz. Abstract view item degan joyi bor. Ya'ni bu yerga kirsangiz, pastga bundoq tushsangizlar, protection functionlari bor. Mana bu protection mana bu yerdan boshlangan bo'lsa, protection functionlari bor. Mana bu yoqqa. Mana shu yerdan men mouse release event olaman. Men endi birdaniga source code ichidan olganimning sababi menga bu qulaylik uchun. Agar sizlarga bu qulay bo'lsa, bu yerdan ham olishlaringiz mumkin o'qib. Bu yerda ichidan men protected functiondan foydalanaman. Bu yerga bu uchun bizaga test table bizaga hozir mouse eventimizni include qo'shishimiz kerak. Chunki mouse eventlarda ichidagi narsalardan foydalanishimiz uchun. Xo'sh, endi nima qilamiz? Click bosgan vaqtimiz bizaga row bilan kolumni oladi. Row deymizda mana bu yerga mana current index turibdi. Mana oldin aytib o'tganimdek current index q model index qaytaradi bizaga. Q model indexga nima bordi bizaga? Row qaytaradi. Va int call deymizda current indexga kolumni qaytaradi. Mana bosgan indeksimiz kolum rowlarni oldik. Kolum rowni oldik degani datani olamiz degani. Endi bu yerga biz nima qilamiz? Agar eventimizda buttoni equal bo'lsa, write buttonga bo'lsa, o'sha holatga kiradi. Hozir bu table'imiz biza boyagi yaratib turgan modulni foydalanadi hozir. Xo'sh, bu modulni foydalanishimiz uchun bu yerga o'zimiz modulimizni ishlatishimiz kerak. Qanaqa ishlatamiz uni? Test table model deymiz. Bu casting qilishimiz kerak. Xo'sh. Test table model deymizda bu Q dynamic cast degan narsa bor. Test table model bizaga qanaqa modulni ishlaydi degan bo'lsa, misol uchun mana table view o'zining moduli bor, qaytaradigan Q abstract item model. Biza Q abstract item moduldan o'zi inherit olib yaratgandik. Shuning uchun o'shani konvertatsiya qila olamiz modulimizni. Endi modulimizni bosgandan keyin row kolumlarini biza olishimiz kerak. Uni qanaqa olamiz? U uchun biza modulimizga
get data degan nima yarata olishimiz kerak? Biz metod yarata olishimiz kerak. Siz bizning modulimiz string qaytaradi. Row column deymiz. Ya'ni o'sha row bilan columnni bersak qaytaradi. Mana modulimizni ichiga maratamiz. QString qaytarib yuboradi. Test table model. Mana endi bizga return qilish kerak. Return nima qiladi? Boyagi olib o'tgan nimamizni, datamizdan holding nima deydi? Datamizga misol uchun rowlar bo'lsa, bizga row deb beradi va QListimizni ichidagi bir kolumn nimasini bajaradi. Endi biz bu yerga ma'lumotni chiqarishimiz uchun nima qilamiz? QTooltip degan narsasi bu. Mouse bir narsasi bo'lsa, o'shaning yoniga chiqib keladigan tekst. O'shanga chiqarib qo'yaylik. QString deymizda deymizda buni endi pastga nima tashlaymiz? Bitta ikkinchi qatorga ma'lumot chiqaramiz. Pen qilamizda, bu yerga nima qilamiz? Misol uchun click data deymizda. Endi bu yerga nima qilamiz? T modulni ichiga get data degan funksiya yaratdik. Yerga biz row callni bersak bo'ldi. Endi demak yuqoriga include qilishimiz kerak ekan. Include deymizda deymizda bu yerga mana chiqib keldi. Static function foydalanamiz. Bu yerga qaysi pointni ko'rsatishimiz, qaysi pointga chiqaradi. U uchun bizga event deymizda screen point to mana shunaqa narsa qilsak, bizga bosgan pointini chiqarib beradi. Endi qanaqa tekst chiqaradi desak, mana biz yasab oldik. Endi biz bu yaratgan, tayyor qilgan table view'imizda promote qilishimiz kerak. Bu uchun biz bu yerga kiramiz. Bilsizlar, biz mana klassga faqat QTable olayotgandik. Endi biz promote qo'yishimiz kerak. Hozir ishlatganimizda add qilamiz, promote qildik mana. Hammasi okey bo'ldi. Endi nima qilamiz biz? Endi bitta clean qila olamizda. Bitta keyin clean qilib building qilamizda. Bu function ekan, uzr kechirasizlar, function bunaqa bo'lmaydi. Build qilamiz. Mana hammasi okey bo'ldi. Endi bosamiz. Ma'lumotlarni chiqaramiz. Endi mana knopkani bosdik, oldik, chiqarib keldi natija. Ko'rdingizlarmi? B ni bosdik. Yana bu yerga kelamiz, bosamiz C. Click data A. Mana shulardan iborat. Mana bugungi o'tgan darsimizga biz click eventini qo'yib va moduldan qanaqa ma'lumot o'qib va QTooltipga qanaqa qilib chiqarishni ko'ra oldik birodarlar. Va dynamic castingni ham ko'rsatdim bu yerga. Juda ham qulay narsa, ko'rib turibsizlar. Umid qilamanki bu darsimiz ham foydali bo'ladi, umid qilamiz. Rahmat, salomat bo'linglar.